Assalomu alaykum podpichkoy Kolxozobod TV. Noya Jaloddin Balqida bacho Dorboz ay O'zbekiston mehmoni omadagi nasib bo'lsa paga 15-mi chislo ha? Ro'zi 15-mi inshaalloh 15-mi dekabr ina mehmoni omadagi O'zbekiston Dorboz nasib bo'lsa bo'zmeknan 10 roz davom eta. Paga soatoy 3:00 da 15:00 da sarmekna marhamat. Kase hoyishman bo'lsa Daruni parkda joyga kadagan. Bemalol omada tomosha qilib meshava. Manzilimo Jaloddin Balxi Daruni Park. Nasib bo'lsa 10 roz davom eta. Assalomu alaykum aka. Yaxshimisiz? Badam aqadmi? Ahvolingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Xush kelibsiz aka. Rahmat. Noyamizga xush kelibsiz aka. Salomat bo'ling. Ana 10 kun davom bo'ladi. Qanaqa o'yinlar bo'ladi aka? Biz O'zbekiston Farg'onasidan keldik. Mana shu Tojikiston bo'ylab gastrolga kelganmiz. Ey, salomat bo'ling. Xudo xolasa hamma nohiyalarda, hamma viloyatlarda tomoshalar ko'rsatamiz. Mana hozir sizlarda mehmonmiz. 10 kun mehmon bo'lamiz. Shu polvonlar, dorbozlar, 12 metr balandlik dor, 3,5 metrlik balandlikdagi dorlar, olovbardorlar, fokuschilar, masqarabozlar xizmat qiladi. Xudo xolasa juda dasturlarimiz qiziq. Hamma kelib bir miriqib dam olib ketishini taklif qilib qolamiz. Ey, salomat bo'ling. Aka, bu o'yinimiz, tomoshamiz qancha davom etadi aka? Xohlasa. 2 soat, 2,5 soat davom etadi. 2 soat ha? Shu O'zbekistonlik Tursunali Muhammad polvonni, Hoja polvonni guruhi bo'ladi. Shu Hoja aka, Tursunali Muhammad esa hamma taniydi. Hamma taniydi. O'zbekistondan podpishchilarimiz ham bor aka, kanalimizni kuzatib borishadi. Xudo xolasa mana bizning nohiyamizga xush kelibsiz aka. Mana inshaalloh ertaga xudo xolasa tomoshalarni kuzatib boramiz. Inshaalloh qo'ldan kelgancha syomka qilamiz aka, kelsak xudo xolasa ana podpishchilarimizga taqdim etamiz. Bo'ldi aka. Ana bacho davomiy oxirgi videoda bacho Umid Bozikadagi video shuna inshaalloh taqdim etgan shumoda yak lahza shuna mondam etdim. Salomat bo'lsin bacho, podpiska, like, faromush nakining.